Aka, ketma. Akbar, kerakmi shu senga? Kerak aka, kerak. Kurashamiz. Akbar, nega men bilan kurashging keladi? Aka, siz kuchlisiz. Men ham sizga o'xshab kuchli bo'lgim keladi-da, aka. Amanga kuching yetmaydi. Men seni dabdalingni chiqaraman. Kuchim yetadi. Ha, o'zingdan ko'r. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Aha, yaxshi. Mana. Malades, malades. Endi oyog'imdan chalchi. Aha, yaxshi. Ha, qani? Aha. Ha, yiqitolmayapsanmi? Qani kelchi? Yiqitaman o'zi sizni. Yaxshi. Ha, ana. Qattiq yiqilmadingmi? Aha, ko'ramiz. Ha, ko'rasiz. Qani oyog'imdan hozir chalchi? Yaxshi. Mana. Yaxshi. Qani? Ana. Aytgandim-u senga.